بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، siz Allohni sevasizmi deb atalgan bu kun suhbatlarimizni davom ettirib Alloh haqqi azza va jallaning ismi sifatlarini o'rganayotgan edik. Bugun salom ism sifati bilan tanishamiz. Salom, ya'ni assalom. Buni hammamiz doim qaytaradigan, doim eslaydigan Allohning go'zal ism sifatlaridan biridir. Assalom sifatining ma'nosi barcha nuqsonlardan salomat zot. Ya'ni Alloh taolada hech qanday nuqson yo'q. Shuningdek, tinchlik, xotirjamlik va rohat beruvchi zot degan ma'noni beradi. Avvalo Allohni o'zi har qanday nuqsonlardan salomat va shuning bilan birga boshqalarga mana shu tinchlikni, xotirjamligini, rohatni beruvchi zot degan ma'noni berar ekan. Demak, Alloh haqqi azza va jalla mana shu salom sifati ila bandalariga tinchlik berar ekan, omonlik berar ekan, sog'lik berar ekan, xotirjamlik berar ekan. Modomiki mana shu ismni o'rganar ekanmiz, biz Allohni shu salom ismidan qay darajada foydalanayotganimizni, ne'matlanib, rizqlanayotganimizni yodimizda tutishimiz kerak. Eng birinchi, Alloh haqqi azza va jalla bandalariga rahmatini berib, ularni xotirjam qilar ekan, sog'ligini joyiga keltirar ekan deyapmiz. Sog'lik berishligi bu eng katta ne'mat. Alloh saqlasin, agar sog'ligimizda bir oz putur bo'ladigan bo'lsa qancha qiynalamiz. Demak, mana shu sog'lom bo'lib turganimizda Alloh haqqi azza va jallaga shukr qilishimiz kerak. Alloh taolo insonni go'zal suratda yaratdi. Uni jismini ham o'z-o'zini davolaydigan, tiklaydigan qilib qo'ydi mana shu salom sifati ila. Tasavvur qiling, insonni tishlarida nerv tolalari bor. Agar bir kasallik paydo bo'lsa, o'sha nerv orqali og'riq bizga bildiradi. U og'riq vositasi bo'ladi. Shu bizga kasal bo'lganda daragini beradi. Shunda darhol biz tish doktoriga murojaat qilamiz, u muolaja qiladi va bizni bu qiynalishlikdan qutqarishga sabab bo'ladi. Aslida mana shuni bizga berayotgan Robbimiz Alloh assalomdir. Aks holda shu bitta nerv tolasi bo'lmaganda biz bu narsani og'rig'ini bilmasdan u yerda boshqa kasalliklarni keltirib chiqargan bo'lardik. Alloh bizga bergan eng katta ne'matlardan bittasi ko'zimizga ko'rinmaydigan insondagi immunitet tushunchasi. Bugungi kunning yangi atamasi bu. Lekin insoniyat uni so'nggi 2 asr davomida kashf qilgan bo'lsa-da, Alloh haqqi azza va jalla insoniyat yaralgandan beri uning ichiga mana shu immunitet ne'matini joylab qo'ydi. Immunitet Alloh yaratgan qon tarkibidagi askarlardir. Qonda yuruvchi ushbu oq qon tanachalari tanaga kirib qolgan xatarli dushmanga, ya'ni virusga qarshi kurashadi. Alloh mazkur oq qon tanachalarini inson salomatligini muhofaza qilish uchun yaratgan. Inson organizmini turli salbiy ta'sirlarga, kasalliklarga qarshi kurashish xususiyati yo'qolsa, u eng oddiy sabablar bilan ham halok bo'lib qoladi. Bugungi kunda mana shu ayni immunitet tanqisligi, ya'ni o'sha AIDS kasalligi butun dunyoga qanchalik darajada vahima larza solyapti. Mana shuni yaratgan o'sha bizni bugungi ismini o'rganayotgan Robbimizning assalom ismi sifati ila bizga bergan. Qo'yinki, agar bunaqa ilmiy gaplarni gapirsak, Alloh taoloni bizga salomatlik ato qiluvchi assalom ismini kunlab oylab gapirishimiz mumkin. Yuragimizni urib turishligi, nafas olishligimiz o'zi katta ne'mat. Alloh haqqi azza va jalla bizga mana shular ne'mat qilib berdi. Qadimda bir hikoya qilinadiki, xalifani oldiga tasavvuf sohibi bir darvesh odam kelib savol bergan ekan. Agar siz hech joyda bir piyola, bir qultum ham suv topa olmasangiz, mana shu bir qultum suvni ichishlik uchun nimangizni bergan bo'lardingiz deganda, saltanatimni yarimini berishga rozi edim deganda, haligi odam ikkinchi savolni beribdi. Endi mana shu ichgan suvingiz tanangizdan chiqib keta olmaydigan bo'lib qolsa, uni chiqarib olishlik uchun yana nimani berardingiz deganda, yana yarim saltanatimni berardim. Demak, siz bir qultum suvni eson-omon ichib chiqarib olish uchun butun saltanatingizni berishlikka rozi ekansiz, Allohga shukr qiling, mana shu ne'matlarni bergan deb aytgan ekan. Haqiqatda ham Alloh bergan ne'matlarni yeb, eson-omon uni hazm qilib olishlik, sog'-salomat bo'lishligimiz o'zi katta ne'mat. Shunday ekan, biz azizlar mana shu assalom ism sifatlarini o'rganar ekanmiz, bizga qanchalik darajada sog'lik berayotgan Robbimizga hamdlar aytishimiz kerak.
Alloh azza va jalla mana shu assalom ismi sifati ila bizga tinchlik, xotirjamlik berar ekan. Biz buni bir kunda hammamiz bir-birimizga qaytarib assalomu alaykum deb aytib borar ekanmiz. Bu ism sifatidan o'zimizga tegishli xulosani olishimiz kerak. Ya'ni tinchlik Allohning ne'mati ekan. Assalom so'zi orqali bizga beryapti ekanmi? Biz buni qadriga yetmoqligimiz kerak. O'zimiz tinchligini qadriga yetmasdan, tinchligini buzadigan biror bir ishga aralashmasligimiz kerak. Uyimizda bo'lsin, ko'chada bo'laylik, umuman yashayotgan jamiyatimizda bo'lsin, tinchlik uchun harakat qilishimiz kerak. Chunki Alloh azza va jalla bizlarga buni ne'mat qilib berdi. Ha azizlar, inson payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytganlardek, kim ertalab tursa-yu, uning tani salomat bo'lsa, uni bir kunlik yeydigan oziq-ovqati bo'lsa, unga butun dunyoni xazinalarini kaliti berilibdi. Bu inson uchun eng katta ne'mat. Shuning uchun biz sizlar bilan bugun assalom ism sifatini o'rganar ekanmiz. Azizlar, har doim bu ismni zikr qilganimizda bizga berayotgan Allohning ne'matlariga shukr qilib bormoqligimiz kerak. Alloh hammalarimizni ushbu ismdan tarbiyalanadigan va tinchlik, xotirjamlikda qadriga yetadigan bir-birimizga mana shu go'zal ismla salom berib, assalomu alaykum, sizga tinchlik bo'lsin, Allohning tinchligi, salomatchiligi, xotirjamligi bo'lsin deb tilaklarda bardavom bo'lishligimizni nasib etsin.